O'rtoqlar, новинка modellarimizni sizlarga обзор qilib bermoqchiman. Shunaqa сеточный asal krossovkalarimiz kelgan. Ushbu krossovkamizni корейский stilda, setkali, mana ko'rsanglar bo'ladi. Oyoqlarni terlatib yubormaydi. Issiq kunida maza qilib kiyasizlar. Xohlasanglar, bunaqa modellarimiz bor. Hozir endi biz bitta-bitta modellarni yiqqanmiz. Bularni har xil расцветка lari ham bor. Razmerlari 36 razmerdan 40 razmergacha kiyganda shunaqa chiroyli turadi. Har xil turdagi kiyimlar bilan aynan shu скромный variantimizni tavsiya qilamiz. Двойка lar bilan ham kiyib ketaverasizlar, shimlar bilan ham, yubkalar bilan ham, xohlagan narsanglar bilan kiyib ketsanglar bo'ladi. Hammasi o'zgacha stilda chiqarilgan va hammasi, o'rtoqlar, bularimizni Xitoy mahsulot olsanglar, rostakasimiga maza qilib kiyasizlar. Razmerlarni aytib o'tdim. Boshqa joyda 180 mingdan, 190 mingdan sotilayotgan ushbu krossovkalarimizni MM Shop filiallari atiga 99 ming so'm ekan. Narxi yoqqan bo'lsa, videoga layk bosib, bizga obuna bo'ling va ushbu oyoq kiyimlarimizni xohlagan filialinglardan.